Ey, borasanmi yo'qmi? Har safar shunaqa qilyapsan. O'rtoq, ertalab ishxonada voqli bo'lishim kerak. Xo'jayinim ish berib qo'ydilar. Gruppada boraman deb sariq hisobini olib o'tiribmiz biz. Xabarim yo'q edi, kelib qolishlaridan. Ovqat kim qiladi ovqat? Bir safar amallab qildilar. Bo'pti, menga qara, ertaga voqli ishxonangga borgin, haykal qo'yib qo'yishgan bo'lasan. Omma. Ketdik. Odam odam emas ekan. Obid aka, bochkadaman, dachada. O'rtog'im ham ketib qoldi. Bir o'zim zerikyapman. Qarang, qanaqa dahshat. Kelmaydimi jonim? Jonim, qarang, sal uzoqroqda ekanda. Borguncha kech bo'lib ketadi. Mayli, просто bir o'zim yotgim kelmadi-da. Ertalab ishga bormaganimda o'zim bilardim. Jonim, men bochkaga keldim. Dacha qayerda yotuvding? Lakatsi tashlab yubor. Lakasa tasholmayman, o'rtog'im kelib qoldi. Voy, o'rtoq! O'rtoq, uyda o'tirolmadim. Salla ovqatsiz qolib ketmalaring dedim-da. Uchib keldim Toshkentdan. Yo'q, Nargiz oldi kelmadingizmi, mabodo? Qaysi Nargiz? Nargiz qayerda taniysan? Mana. Sun'iy intellekt og'ayni. Ha, o'rtog'im, o'rtog'im mana. Ertalab ishga borishingiz kerak edi, voqli turishingiz kerak edi. Xo'jayiningiz ishni berib tashlagan edi-yu. O'rtoq, to'g'ri tushuntirdim. Salla ovqatsiz qolib ketmalaring dedim-da. Qayerda dam olsanlar? Olib bor mani ham. Dachada joy yo'q, bo'ldi, biza O'rtoq. ketdik. O'rtoq, Nargizni bo'ylab tashlagan rasmlarim udalit qilib tashlay qo'ying, hech kim ko'rmasin. Mana, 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 mana. Bolalar, gruppaga video rasm tashladim, qarab yuborlaring.